Videoda reklama yo'qligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qaydagi, men Chustan Layloman. Juda ham yaxshi. Tayyormisiz o'yinimizga? Ha, tayyorman. Omad. Ruxsor FM. Yo'limiz bir. Laylo, Tamam. yoshingiz nechida? 20da. 20da. Yaxshi, juda ham chiroyli yoshdasiz. Uydamisiz hozir? Uydaman. Uyda kimlar bor, Laylo? Tushunmadim. Uyda kimlar bor uyda, Laylo? Oila a'zolarim. Ya'ni Dadam. dadasini eshish bilan ketdi. Dadangiz oxirida aytsangiz bo'lar ekan, uzilib qoldi. Xayrullo aka, ijodingizga omad. Marg'ilondan Maftuna, Siroch akamga salom. 2690 raqamidan SMS yozyaptilar. Layloxonning telefonlari xuddi menikiga o'xshab 0000 bo'lib qoldi. Kerak bo'lmagandan keyin bir chetga otib yuraverish kerak buni telefonda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ruxsor FM. Yo'limiz bir. Tanishamiz siz bilan? Tanimadingizmi? Ha, bo'ldi. Keling siz bilan anaqa bir kasbingizni bir anaqa qilib ko'ramiz. Repetitsiya qilamiz. Faraz qiling, men necha yoshli bola keladi siz oldingizga? Chaqaloqlardan tortib Xo'sh, 5-6 yosh. 6 yosh bolani masalan qayerda ko'proq og'rib turadi? Tomog'i. Bo'ldi. Bo'lmasa faraz qiling, esli bola keldi oldingizga. 6 yoshli bola keldi. Ota-onasiz o'zi bilib keldi. Siz eshikni taqillatgandan taqillatdi. Endi siz javob bering ichkaridan turib. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalom. Doktor xola, sizmisiz? Men bor. Meni ko'rib qo'yasizmi? Kiring jonim. Voy. Meni tomog'im og'riyapti, jon. Qamoqqa qo'ydingizmi? Yo'q. Nima? Kechqurun ayam bilan dadam ko'chaga chiqarib qo'ydi meni. Tepaga qarab tursang, osmondan ucharli kopcha o'tadi dedi. O'tmadi, keyin kelaver, o'tmaydi ekan bugun dedi. Endi meni tomog'im og'rib qoldi. Ayang bilan dadang olib kelmadim doktorga deyinda endi. Dedim. Aytingda? Ayang bilan dadingiz qani? Yo'q, ular uyda. Nima qilishyapti? Bilmadim, doktorga borib keldi-da. Ha? Uyingizdami? Yo'q, uyimiz uzoqda. Qayerda? Betdan ko'rinmaydi. Doktor xola. Labbay jonim. Voy, shunaqa demang-da. Har doim mana shu gapni-chi, ayam dadamga aytadi. Bilasizmi, dadam ayamni onasi desa, dadamga oyim labbay jonim deydi. Siz Bir juda ham yaxshi ko'rar ekanda. Bir kunman so'radim. Oyi, men qayerdan kelganman dedim. Layla yaxshi kelgan. Oyim aytdilar, Layla tashlab ketgan deydilar. Layla kulvardi oldimda turib. Endi-chi? Nima o'g'lim? Siz ham Laylangiz bormi? Ko'chadalar. Hali ham uchyaptimi? Bog'chaga borasizmi o'g'lim? Boraman bog'chaga. Yaxshi ko'rgan qizingiz bormi o'g'lim? Yo'q, men hali laylak bo'lmadim.
sizni doktor xola, eshitaman o'g'lim. sizni yaxshi ko'rgan yigitingiz bormi? Tegdim-ku. Nima dedim? O'sha yaxshi ko'rgan yigitimga tekkayapman. Hozir erim, turmush o'rtog'im. Tekkanmisiz? Tekkanman. Voy! Maza! G'alaba! Ikki kun 8 ta urinish 9-chi g'alaba bo'ldi ya, qoyil. Salom yo'llasam maylimi? Voy, 2 kundan buyon harakat qilyapsiz, albatta. O'sha katta bo'lib qoldim. Hammaga hara yo'q demasam, shunaqa balki Repetitsiya qildingizmi kun bo'yi? to'yin o'ynayotgandek. Gap yo'q. Marhamat, so'z sizga. Birinchi marta sizlarga birinchi bor demoqchiman. Sizlarga rahmat demoqchiman. Ko'nglimdagi sizlar. Bilmayman, o'sha kasal bo'lib qoldim. Har kun shanba bozor boshqa teledachaga chiqsam, hozir ruxsor yo'qlar, ruxsor esdinglar. Kunduzi bilan o'tganinglar yo'q. Sizlarga omad tilayman. Baxtimizga sog' bo'linglar. Hammanglar shularni shu FMda o'ylab topgan, tashkil qilgan insonlarga ham baxt-saodat tilab qolaman. Qolaversa, meni yetayotgan ota-onamga, singillarimga, xo'jayinimga sog' salomatlik tilayman. Ibisa iltimosmi? Hop. Hali so'radingki, G'ayrat Usmonovmi? Afsuski yo'qda, G'ayrat akamman-da. Bo'lmasa, Dildora Niyozovani qo'yib bering. Bo'ldi. Endi meni boshqalar bilan ishim yo'q. Bo'ldi, gap bu yo'q. Endi meni boshqalar bilan ishim yo'q, ha yo'qda yutib oldim, endi nima bo'lsa bo'ldi deng. Endi faqat meni ishim faqatgina ko'chada yurgan, hamon kelmayotgan laylagimda deng. Sog' bo'ling. Oh, xayr, voy nihoyat yutdilar. Va nihoyat yutdilar. Xayrli, nechun ko'zlaringiz nam